Dahshat qo'shiq aytaman deb o'ylab, karaokega borib oladigan tanishinglar bormi? O'zini estradamizni darg'asiman deb o'ylaydi, qarg'asi ham masali bola. Qo'shiq aytishni boshlab qoladi, mikrofon hayron, qanday bitta odamdan ikki xil ovoz chiqyapti deb. Kalonki o'z xohishi bilan ishdan bo'shamoqchi уже. U mayli, mana Doston Ergashev oxirgi 5-6 yil ichida bor iste'dodini ishlatib, qo'shiqlarini san'atni qaysidir cho'qqisiga olib chiqdi. Mana bola akani любой bitta qo'shig'ini 23-sekundigacha aytib turib, ash cho'qqidan pastga olib tushmaydi, mana shu tomog'i bilan. Hali ko'rsatuvlarda bilsanglar, фальш aytyapsiz, фальш aytyapsiz deb sudyalar o'tiradi-yu, u bola yo'talsa фальш, yo'talsa. Qo'shiq aytsa, xonadan chidolmay chiqib ketasiz tashqariga. Bittasi ketib, "Aka, kim o ichkarida chivin bilan duet aytayotgansiz? Iloji yo'q, sharmanda bo'lib ketmay" deb turib, "Aka, Hindistondan mehmon bor edi, ularni nog'la mana shunaqa ekan" deb qo'ya iloji yo'q. Chiqib ketasiz, 5-6 kundan keyin hali qo'shiq aytgan xonaga kelsangiz, hali ham ovozlari aylanib yurgan bo'ladi shu yerda, chiqib ketmasdan. Istinodda u ovozlar uchun chiqib ketish ham. Va qo'shiq aytmayam deya olmayapmiz. Mana shunaqa yo'talsa фальш yo'taladiganlar ham hozir bitta qo'shiq o'xshab qolsa, bir pasda hali kutib oling, elimiz ardog'idagi san'atkor bo'lib qolyapti-yu, ana shuning uchun qo'rqyapmiz.